Fransuz tilidan A2 daraja darslari. Bonjour mes super étudiants. Vous savez, aujourd'hui, je vraiment hésite. Quel thème vous expliquer aujourd'hui? Celui-ci ou bien celui-là? Peut-être c'est ça que je vais vous expliquer. Assalomu alaykum fransuz tili xizmatlari. Bugun men qaysi mavzuni sizlarga tushuntirsam ekan deb ikkilanib qoldim. Fransuzlar bu yerda agar tanlov bo'lsa, u so'zni masalan bu yoki u deb nomlashligi mumkin. Ya'ni bugun biz sizlar bilan nimani o'rganar ekanmiz? Biz pronom demonstrativ, ya'ni ko'rsatkich almashlarni. Alors, maintenant, on continue. D'accord. Les pronoms démonstratifs représentent le nom. Ils distinguent les êtres et des choses et prennent le genre et le nombre des noms qu'ils représentent. Les pronoms démonstratifs ont des formes simples et des formes composées. Yani bu qoida nima haqida gapiryapti bizga? Les pronoms démonstratifs, yani démonstratif, ko'rsatkich almashlari représentent le nom. Nimani o'rniga ishlatilar ekan? Nom, ya'ni otni o'rniga. Il désigne des êtres et des choses deyapti qoidada. Être bu kim? Bu insonlar, ya'ni tirik mavjudotlar. Va chose bu aksincha narsalar, jonsizlar. Et prennent le genre et le nombre de noms qu'ils représentent. Ya'ni uni ham ko'rsatadi, ham ichida bor. Olmosh bizda har doim otni o'rnini bosadi va uning genre va nombrini to'liq o'ziga qabul qiladi. Les pronoms démonstratifs ont les formes simples et les formes composées. Ya'ni qanaqa shakllar, qanaqa formalari bor ekan? Simple, sodda, composé bu qiyin, murakkab. Composé deganda o'zi aslida bir nechta elementdan demak tashkil topgan deyiladi fransuz tilida. Tout d'abord, bien sûr, comme toujours, on va commencer de formes simples. Albatta biz oldin sodda shakllardan boshlaymiz. Au singulier, ça peut être bien sûr masculin ou bien féminin, celui ou celle, celui, celle. Au pluriel, on conserve la différence entre masculin et féminin, mais ça devient ce et celle. Yani masculin bizda nima ekan? Celui, singulier, yani birlikda, féminin esa celle ekan. Va ko'plikda o'zgarar ekan, ikkalasi ham va rod saqlanib qolinar ekan. Shuning uchun masculin lekin pluriel, ya'ni ko'plikda ce, féminin pluriel bu celle. Les formes simples ne s'emploient jamais isolément, elles sont toujours suivies d'un complément qui peut être. Ya'ni sodda shakllar hech qachon alohida, ya'ni izolyatsiyada, izolement ishlatilmas ekan, jamais. Ular har doim nima bilan ishlatilar ekan? Suivi de quoi? D'un complément, ya'ni to'ldiruvchi bilan. Voilà une proposition relative. Regardez ces trois photos et choisissez celle qui vous plaira. Yani biz celle olmoshdan keyin unga tegishli nima qo'yarkanmiz? Demak, o'sha qo'shma gapni boshlovchi olmoshni ishlatar ekanmiz. Regardez ces trois photos, ya'ni qarash o'sha rasmga deyapti, suratga. Et choisissez celle, mana celle bizda foto so'zini, ya'ni feminin bo'lgani uchun foto, une foto bo'lgani uchun biza o'shalardan senga yoqqanini, qaysiki senga yoqqan degan ma'noda berar ekanmiz. Celle qui vous plaira. Shuning uchun biza une photo bo'lgani uchun celle shaklini tanladik. Ces exercices sont plus faciles que ceux que nous avons fait hier. Bu mashqlar osonroq kechagi qilgan mashqlarimizdan deyapti. Exercice so'zi bizda masculin, undan tashqari u pluriel, ya'ni ko'plik shaklida ishlatilgan. Shuning uchun biz olmoshimizni ham qaysi shaklda olamiz? Aynan ce ko'plikda.
Endi, ce livre n'est pas celui dont je t'ai parlé. Ya'ni bu kitob deyapti. Men senga gapirgan kitobim emas deyapti. Nima uchun biz celui-ni tanladik? Chunki ce livre masculin va birlikda ishlatilgan. Shuning uchun celui shaklini tanladik. D'accord. Ça peut être aussi un complément introduit par la proposition de. Undan tashqari biz de predlogi bilan ham unga ta'rif ham berishimiz mumkin. Ya'ni o'sha aynan shu ko'rsatkich almoshi demak o'rnini bosilgan otga biz qanaqadir qo'shimcha ta'rif beramiz. Masalan, son histoire ressemble à celle de beaucoup de gens ouvriers. Ya'ni son histoire biz aynan shu so'zni feminin bo'lgani uchun cell shaklini tanladik. Aynan ko'p boshqa ishchilarga o'xshagan hikoya, uniki ham xuddi o'shanga o'xshaydi deyapti. Uning hikoyasi. Fransuz tilida biz ikki marta hikoya so'zini ishlatmaymiz, uni o'rniga cell pronomini ishlatamiz. Voici vos cahiers et voilà ceux de vos camarades. Mana sizning daftarlaringiz, mana esa o'shalar do'stlaringizniki. Ya'ni ko'ryapsizmi, fransuz tilida ikki marta bitta so'zni qaytarmaslikka tendensiya bor. Shuning uchun biz nima qilar ekanmiz? Vos cahiers so'zini biz to'liq ce demak olmoshi bilan o'rnini bosdik. D'accord. Attention. Dans ce dernier cas, le mot remplacé par le pronom dans la phrase française doit être répété dans la phrase ouzbek. Endi qarang, tarjima qilganimizda bu demak otimiz olmosh bilan emas, aksincha faqat o'sha otni o'zini ikkinchi marta qaytarish bilan tarjima qilinar ekan. D'accord. Il faut faire bien sentir la différence qui existe dans la prononciation des groupes de mots contenant le pronom ce ou ce, suivi d'un pronom relatif. Demak, e'tibor bering, mana masalan ce bizda ko'rsatuvchi almashiq bor ham ce va bunga talaffuzga juda ham ko'p e'tibor berishimiz kerak va undan tashqari ce-dan keyin bizda ko'pincha aynan pronom relatif keladi. Le pronom ce ne se trouve jamais en position accentuée et perd souvent son e. Ya'ni ce ko'pincha bizda urg'uli bo'g'inga tushmaydi. Shuning uchun ko'proq c'ni o'zini eshitamiz. Aksincha ce termine d'habitude un groupe rythmique. C'est pourquoi il faut faire sonner distinctement le son E. Comparé. Aksincha, ce bizda ko'pincha ritmik guruhni demak tamomlaydi. Shuning uchun unga aksincha o'sha E tovushiga ko'proq urg'u beramiz. Masalan, hozir solishtiramiz. Mana ce que vous dites est correct deyapti. Ce que vous dites est correct. Mana ce que vous dites est correct. Aksincha, ceux qui le disent ne savent rien. Ya'ni ce-ga biz alohida urg'u berdik shu yerda. C'est tout ce que je sais deyapti. C'est tout ce que je sais. Va, je parlerai à tous ce que je verrai. Et maintenant, on passe aux formes composées. Endi esa murakkab shakllarga o'tamiz. Au singulier, masculin, celui-ci ou bien celui-là. Féminin aussi, celle-ci ou bien celle-là. Demak, bu yerda nimaga e'tibor beramiz? Murakkab shaklida bizda qo'shimcha si yoki la bo'lakchasi qo'shiladi. Nima uchun? Celui-ci aynan bizga yaqinroq bo'lgan yoki biz avvalroq aytgan narsamiz haqida bo'ladi. Celui-là esa bizdan aksincha uzoqroq narsa haqida gapiradi. Ya'ni la bu uzoqroq hardam, si bu yaqinroq. D'accord. Si on parle de pluriel, masculin aussi, on peut dire ceux-ci ou bien ceux-là, et celle-ci ou bien celle-là. Ko'plikda ham xuddi shu saqlanib qoladi bizda. Xuddi shunaqa ceux-ci yoki ceux-là deyishimiz mumkin. Bu yerda masalan ikkita qarama-qarshi fikr ham bo'lishi mumkin. Demak, bittasi si bilan, bittasi la bilan ajratilgan bo'lishi mumkin. Ham masalan aynan sizga yaqin yoki uzoq narsa haqida ham gap ketishi mumkin. D'accord. Les formes composées s'emploient seules et ne sont suivies d'aucun complément. Elles peuvent s'employer en opposition ou isolement. Ya'ni aksincha murakkab shakllar bizda har doim seul, ya'ni
o'zligi alohida ishlatilar ekan va hech qanaqa aucun complément, ya'ni hech qanaqa to'ldiruvchiga muhtoj emas ekan. Elles peuvent s'employer en opposition deyapti yoki isolement. Opposition bu oppozitsiya, bir-biriga qarama-qarshi. Ya'ni ikkita bir-biriga to'g'ri kelmaydigan yoki aksincha antonim qanaqadir voqealar yoki hodisa yoki narsalar. Yoki isolement hattoki o'zi ham alohida ishlatgan bo'lishi mumkin ekan. Forme composée employée en opposition. Quand il y a une opposition, deux cas se présentent. Ya'ni oppositsiyada nima bo'lishi mumkin ekan. Quand on compare deux êtres ou deux choses qui sont sous les yeux, oui, ce que vous voyez, hein, celui-ci désigne l'objet, l'être le plus rapproché, tandis que celui-là désigne l'objet d'être le plus éloigné. Mana biz ikkita demak mavjudotni yoki narsani solishtirganmiz, ya'ni bizni ko'zimizni oldida ko'rib turgan sous les yeux bo'lsa, unda celui-ci bu nima ekan? Demak, bizga eng rapproché, eng yaqin narsa yoki inson va aksincha celui-là bu eng bizdan uzun, le plus éloigné. Mana bitta misol. Mets les fleurs dans les vases, les roses dans celui-ci et le jasmin dans celui-là. Ya'ni u yerdagi vazaga qo'ygan deyapti, uzoqroq. D'accord. Et quand on compare ou oppose des êtres ou des choses qui ne sont pas sous les yeux, celui-ci désigne la chose nommée en dernier lieu et celui-là la chose nommée en premier lieu. Endi masalan aksincha bu narsani ko'z oldingizda ko'rmayapsiz, shunchaki ta'rif beryapsiz, gapirib beryapsiz. Unda celui-cini siz oxirgi gapirgan narsangiz haqida aytar ekansiz va celui-là aksincha birinchiroq aytgan narsangiz haqida. Mana misolda buni yaqqol ko'rish mumkin. À l'entrée de l'école, le maître et l'enfant se séparent. Ko'rasizlarmi? Le maîtreni, ya'ni o'qituvchini birinchi aytdik, l'enfant ikkinchi aytdik. Endi celui-ci courut à la maison. Ya'ni celui-ci bu qaysi so'zni o'rnini bosyapti? Ha, enfant, ya'ni chunki enfantni biz eng yaqin aytdik-a, biz hozir gapirayotganimizga eng yaqin. Shuning uchun aynan celui-ci bu l'enfant o'rniga va celui-là monta chez lui. Bu esa biz aksincha birinchi aytgan o'qituvchi, le maître so'zini o'rnini bosyapti. D'accord. Attention, les formes composées ne sont jamais suivies de propositions relatives, même s'il y a une opposition. Shunga e'tibor bering, hech qachon bizda murakkab shakllar, demak relativ gaplar bilan, ya'ni o'sha tegishli gaplar bilan hech qachon ketidan kelmaydi, hattoki oppozitsiya bo'lgan holda ham. Nous pouvons mettre deux chambres à votre disposition. L'une est au deuxième, l'autre est au troisième. Celle qui au deuxième est très grande et celle qui se retrouve au troisième est plus petite, mais elle a un balcon. Yani bu kichkina demak matnchada siz aynan shuni ko'ryapsizlar. Mana masalan biz qachonki bir-biriga solishtirib, lekin unga ta'rif bersak, unda biz murakkab shaklni ishlatmaymiz. D'accord. Forme composée employée isolement. Endi esa alohida izolyatsiyada ishlatilgan murakkab shakllarga kelamiz. Quand il ne s'agit pas d'opposer, mais de distinguer un objet parmi d'autres, on emploie indifféremment celui-ci ou celui-là. Qachonki biz bir-biriga qarama-qarshi emas, lekin farqini bildirishimiz uchun biz celui-ci yoki celui-lani ham ishlatishimiz mumkin, lekin bu holda bu bir-biriga qarab qarshi emas, shunchaki sizning didingizga qarab ishlatishingiz mumkin. Mana masalan, u yerda bu aynan bir-biriga qarama-qarshi ma'no tushib qoladi. Mana masalan, cette revue n'est pas intéressante. Regardez plutôt celle-là. Ya'ni bu jurnal unchalik qiziq emas, anisini qarab qolgan. Ya'ni bu yerda yoki celle-ci desangiz ham bo'ladi, bu yerda aynan yaqqol oppozitsiya yo'q. Le pronom celui-ci isolé s'emploie aussi avec le sens de ce dernier. Il téléphona à son ami, à sa sœur, mais celui-ci n'est pas encore rentré. Ou bien
celle-ci n'est pas encore rentrée. Mana masalan, celui-ci de pronomi, ya'ni olmosha alohida ishlatganda u o'sha oxirgi, ya'ni o'sha nazarda tutilgan degan ma'noni beradi. Attention, notez bien que le pronom celui-là ne peut pas être employé dans ce cas. Ya'ni bu holda biz celui-lani ishlata olmas ekanmiz. D'accord. Mana sizlarga bitta kichkinagina demak dialogcha, lekin buni esingizda bo'lsa, yaqindagina biz mevalar mavzusini o'rgandik va bu yerda siz albatta mevalarning nomini qo'yib chiqishingiz kerak va shunda sizda kichkinagina bir qiziqarli dialog paydo bo'ladi. Agar mevalarning nomlari eslaringizda yo'q bo'lsa, albatta oldingi darsni yana bir marta qarab va aynan shu demak harflardan boshlangan mevalarga e'tibor berib, bu dialogni to'ldiring. Mana masalan, Jean bu demak fransuz qizning ismi, bozorga kelgan, ko'rasizmi? Jean la marchande bilan gaplashyapti, ya'ni sotuvchi bilan, bozordagi sotuvchi bilan. Aytayaptiki, je voudrais, xohlardimki, istardimki va nimani? Qaysi mevani? Bien mûr, s'il vous plaît. Ya'ni yaxshi pishganidan olib bering, deyapti, madame. Oui, elles sont parfaites, madame. Et avec ceci, ya'ni ha, ular judayam zo'r, madame. Yanachi, ya'ni fransuz tilida yana nima beray degan ma'noda avec ceci deyiladi. Je voudrais aussi quelques va bitta yana bitta mevani nomini topishingiz kerak, mais pas trop fait deyapti. Endi la marchandise nima deb javob qaytaryapti? J'ai aussi deyapti va fega boshlangan demak mevani nomini aytyapti. Elles sont très fraîches et parfumées, vous voulez les goûter deb, ya'ni tatib ko'ring, yeb ko'ring, mazasini ko'ring degan taklif beryapti. Jean esa bon d'accord, une livre s'il vous plaît. Ya'ni esingizda bor, une livre bizda yarim kilo. Mana shunday qilib o'ziga mevalarni xarid qildi. Men o'ylaymanki, sizga tegishli so'zlarni qo'shib va bu dialogni albatta yod olib va do'stingiz bilan ishlab chiqasiz. D'accord. Et on continue, mana davomi. Vous voulez aussi une demi va bitta yana bitta mevani. Non, merci. Je vais plutôt prendre un mega va e'tibor beringlar, bu yerda sizlarga yordam bo'lish uchun yana aynan nechta harf yetishmayotganini ham chiziqchalar bilan belgilangan. C'est pour midi. Ya'ni bu peshinganmi deyapti. Ya'ni midi bu soat 12 bilasizlar, kunduzi. Yana undan tashqari bu aynan shu ovqat vaqtini ham bildirishi mumkin. Ya'ni o'sha aynan kunduzi yeydigan taom ovqatning nomi. Oui, vous mettrez aussi deux grappes de yana qaysidir mevani, rga boshlangan mevani aytdi. Ce sera parfait pour ma salade de fruits. Ya'ni u nima qilayotgan ekan? Nima uchun shuncha meva olayotgan ekan? Chunki u nima qilayotgan ekan? U ma salade de fruits, ya'ni o'sha mevalardan salat qilmoqchi ekan. Et avec ceci, ce sera tout, merci. Ça fait combien? Ya'ni bo'ldi, boshqa hech narsa olmayman deyapti. Rahmat. Nechi pul bo'ladi? Ça fait combien? 20 euros, s'il vous plaît, madame. Deb, ya'ni bu 20 euro bo'ladi deb, madame deb e'tibor bergan bo'lsanglar, har doim s'il vous plaît, merci, demak birikmalarni ishlatib ketishadi. D'accord. Mana endi mavzuyimiz tugadi. Men sizlarga demak bu mavzuni yaxshilab o'rganib olishni tilab qolaman. Hozir esa o'qib vaqt deb qolaman.